Hammaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan Shadow Ullas, bugun biz Minecraftda sehrlashni o'rgataman. Ko'pchilik Minecraftni yangi boshlaganlar sehrlashni bilmaydi. Bugun sizlarga men shuni o'rgataman. Birinchi bo'lib Minecraft erlar har doim защита ni sehrlab beradi. Lekin biz огня ni sehrlashni maslahat beraman. Videoda oxirida tushunasiz. Chunki axir aslaha hamma narsalardan foyda uchun, ya'ni Netherdan, yana boshqa narsadan. Огня bo'lsa mana shu yerda turibdi hozir. Yo'qolib tur. Qaliydi. Hozir. Qaliydi. Ha, mana shu yerda turibdi. Огня в. Огня в deganimga ham sabab bor mana. Hozir. Mana shu yerda. Огня в. Ye, u emas ekan. Voy jinnirsang. Mana shu yerdan, mana, ha, mana shu yerda ekan bu. Mana shu yerda. Mana bu emas. Mana shu. Tushundilaring-ku, to'g'rimi? Xo'sh. Bo'ldi. Endi bo'lsa keyingisi Nera, Nerazut, mustahkamlik. Mana shunisi. Endi aniq adashmayman, chunki bu Minecraftda ko'p o'ynaganman. Xo'sh, bo'ldi. Огня kerakligini o'zim ham zo'rg'a bildim. Endi bo'lsa katta aslahani olib turib, mana bu yerda защита ni olamiz va Nerani olamiz. Ya har safar yangilikni ko'rsatib ketaman. Yangi sehr bo'lsa. Aslida Minecraftda ham yangiroq Minecraftda o'rgata olmayman, chunki telefonim Minecraftlarni ko'rsata olmayman. Bu yerga bu ham bo'lsa o'sha katta aslahaga qilgan narsangiz. Mana opa opa do'stlar. Keyingisi bo'lsa ladder. Buni ham xuddi shunday qilamiz. Past qismiga zarbonchalik ham yaxshi ta'sir qilmaydi, lekin olov va bunaqaga boshlar juda ham yaxshi ta'sir qiladi. Endi bizda mana shunday сила aslaha bor. Bularni bo'lsa hozircha kiyib turamiz, yo'qotib turamiz. Op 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 op. Endi bo'lsa bizga ko'pchilik kerak bo'lgan qilich. Ha, axir sizlar ursangiz jimdimay qarab turavermaysizlar. Mol yo'qsa. Xo'sh do'stlar, endi mana hozir o'zim ham qilich yo'qotib yubordim-ku. Xo'sh, mana shumi? Ha, mana shu ekan. Mana shunisi, mana shu kitob. Враг в я острота в o'tkirlik sehri. Juda ham zo'r sehr. Keyingisi bo'lsa mana bu sehr. Bunisi ham endi adashmayman. Mana shunisi. Va bu облик огня, yondiradigan sehr. Keyingi sehr bo'lsa mana shu sehr. Opa. Keyingi sehr bo'lsa o'sha Nera. Lekin Nerani qo'ydikmi? Yo'q. Keyingi sehr bo'lsa mana bu. Yo'q, bu bas. Mana bu. Mana, ha, to'ppa-to'g'ri ash ekan. Xo'sh, bo'ldi. Op, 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 opa, chatta tayyor hamma narsa. Endi bo'lsa buni ham yo'qotib turib va mana shunday narsa olamiz. Endi bo'lsa bunga sehr Efrak V mana shu yerda turgan bo'ladi. Mana shu yerda turgan bo'ladi. Mana shunisi. Bo'ldi mana. Keyingisi bo'lsa buni yo'qotib turaylik. Endi yana Nera va Острота. Острота o'zi nimaga bunda bank bo'lib qo'yilganini bilmayman, lekin hozircha qo'yib. Iya, kecha bitta sehr qolib ketdi-yu. Bu va удача. Bunda удача ishlamaydi. Удача nimaligini bo'lsa video oxirida bilib olasiz. Удача qilib qo'yinglar, video oxirida bilib olasizlar. Buni ham yo'qotamiz. Endi bo'lsa va nihoyat Minecraftdagi eng kerakli bo'ladigan narsa bu кирка. Ha, bunga ham mana bu, ya'ni Efrak, bunga ham Nera va bunga ham удача ni olamiz. Обязательно удача bo'lishi shart. Ayniqsa кирка ga обязательно удача bo'lishi shart. Nimaga shokka kelsan ya'ni bunaqa Minecraft nimaga shokka kelsan ya'ni anaqaga joylamading degan bo'lsa, uni belkurakka joylayman. Mayli, xo'sh, keyingisi sehr bo'lsa albatta yana aytganimdek belkurak. Endi mana, endi bo'lsa mana. Va nihoyat, легкий касание. Ya'ni mana shu sehr. Легкий касание. Bo'ldi. Endi bo'lsa, hop. Anchadan beri video chiqmabdi, o'ylab qarasam, lekin bizni videomizda 82 ta подписчик. Bu juda ham yaxshi. Endi bo'lsa, hozirgina men qilichni belkurakni yo'q qilib, hozir qilib olay. Qanaqa band bo'lgani yo'q, mana o'sha sehrlar. Joy o'zgargan. Endi va nihoyat kamon va kamonga mana shu sehr. Mana shu sehr. Endi bo'lsa, unga ham nera qo'yasizlar. Mana nera, hech kim bilmaydiganlar uchun o'zi yo'qotamiz, nera maniga joylaymiz. Endi bo'lsa mana shu ikkitasi. Mana hozir. Mana shu ikkitasini qo'yasizlar. Olasizlar. Ya'ni xo'shmi? Tushundilaringku, to'g'rimi? Hop! Opa! Endi bo'lsa va nihoyat, endi bo'lsa va oxirgi sehr va mana shunisini olasizlar. Bo'ldi. Endi bo'lsa bemalol qo'yasizlar. Opa, qo'yog'i, qo'yog'i, qo'yog'i va yana bitta qo'yog'i va yana bitta qo'yog'i. Endi bo'lsa farqlaydigan, ya'ni sinab ko'radigan mandan qarab turinglar. Montaj kuchi qani? Hop! Qarab turinglar. Qani? Hop! Ya qani? Hop! Ya qani? Hop! Ya qani? Hop! Negativlar, sizlar hamma zombilar bunaqa demasinglar uchun mana. Hammasi bor ham zombilar. Shu mana bo'ldi. Bu yerga ikkita zombi qoldi. Mana. Endi bo'lsa mana oddiy bo'ldi. Sinov maydoni deyarli tayyor. Va nihoyat men qilib bo'ldim, tayyorlab bo'ldim xullas. Xullas do'stlar, endi qaranglar. Oddiy qilichda oddiy zombi bitta, ikkita, uchta deyiladi. To'g'rimi? Endi bo'lsa super qilichimizda bo'lsa bitta, ikkita, ikkita deyiladi. Unchalik ham katta farqi yo'q, lekin birinchi yanganlari bitta deyiladi. Birinchi yo'q, lekin hozir bitta ursam ham bu to'g'ri. Voy! Mana chetga yig'lamading. Sani ham ursalaring videolaringga bo'lsam, aslahalaring tezga ketadi. Nechta jo'lasan? Yetib olasan. Bo'ldi, ikkitada. Yo'q, endi bo'lsa va nihoyat boltaga navbat. Xullas, bolta bu yerda bor, ровно uchta daraxt bor. Men buni ham вообще sekin sindiryapti minus. Endi minus va plyusda. Minuslar bu juda ham sekin sindiryapti. Ham shu boshqa plyuslar ham minuslar ham yo'q. Bo'ldi. Endi bo'lsa super bizning boltamiz. Super boltada biz mana shunaqa вообще plyuslar juda ham tez sindiryapti. Boshqa plyusi ham yo'q. Endi bo'lsa va nihoyat super nima кирка mizga xo'sh. Bu yerda ровно mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, ichida ham yana bitta olmos bor. Ровно oltita olmos bor. Bu yerda hozir biz bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita. Minuslardan oltitadan oltita tushmadi. Ham juda ham sekin sindirdi. Plyuslardan shunchaki oddiy sehrlamasa ham bo'laveradi. Endi bo'lsa super кирка da bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita. Oltitadan tushdi. Bizga 90 salkam 2 barobar ko'paytirdi. Ham tez, juda ham tez va juda ham zo'r ko'paytirib berdi. Shunaqa ham. Endi va nihoyat kamonni navbatiga keldi. Xo'sh, kamonni mana bir стак o'qi bor, qaranglar. Bir qarab turinglar, bir стак o'qi bor, to'g'rimi? O'qi bor. Bitta zombi yaratamiz, qaranglar. Qattiq o'qda, eng maksimal o'qida bitta, ikkita, uchta, uchtada yo'q qildi. Xuddi qilichga o'xshab. A, endi qaranglar. Hozir uchta yo'q qildim. Mana 61 ta qoldi. Xo'sh, endi bo'lsa qaranglar, do'stlar. Mana 61 ta, qaranglar. Bitta. Bizlar yonishiga ham kutkizib, bittada yo'q qildi. Ham 61 ta qanaqa qilib, прикинь, бесконечный sehr shunaqa qiladi. Haligida zombini ko'rdilaring-ku, uzoqqa otilib ketdi. Eng oxirgi ko'rsatgan beti ham yondiradi ham bunaqa qiladi. Qaranglar, 61 ta turibdi. Otyapti, otyapti. Mana aslahalarimda ham bitta 61 ta bor o'shada. Shunaqa endi bo'lsa va nihoyat лопата. Qarang, лопата. To'rttadan to'rtta ham loy tushyapti, loya. Haqiqiy hayotda ham bunchalik emas. Endi bo'lsa qaranglar. Opa, do'stlar, ko'rdilaring? Opa, opa. Ko'rgan odam hattoki sezmaydi ham. Qaranglar. Opa! Bu вообще mana sezadi, mana hatto sezmaydi ham, do'stlar. Videomiz shulardan iborat edi. Videoga like bosamiz, komment yozamiz, obuna bo'lamiz. Hammaga xayr. Shu красавчик da iltimos like bosinglar. Qaranglar shuni, красавчик ni. Xo'sh, bo'ldi. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'linglar. Xayr.